Assalomu alaykum. Ismim Arif Jamal. Bugun O'zbekiston va Qirg'iziston xalq uchun bitta yangilik bor. 2025-yil 17-noyabrdan 20-fevral 2026gacha O'zbekiston va Qirg'izistondan jigar transplantatsiya uchun Hindistonga keladigan kasallar uchun $20,500 paket bo'ladi. Operatsiyadan oldin 3 kun tekshiruvlar kasal uchun больницада yotkazib bo'ladi. Operatsiya paytida 21 kun kasal больницада yotadi, 10 kun donor uchun. Ve yana bunu paket ichida yangilik bor. Ya'ni Hindistonda 5 kunlik mehmonxona buni ichida bo'ladi ve Toj Mahal ziyorat uchun borib kelish mashina ham buni ichida bo'ladi.